Assalomu alaykum birodarlar. Sog' salomatmisizlar? Tinchmisizlar hammanglar? Charchamasdan ishlab yuribsizlarmi? Xonadonlar tinchmi? Birodarlar, mana bu YouTube'da chiqayotgan andijonlik, namanganlik ukalarimizni bir-biriga gapirgan so'zlarini eshitib o'ta katta bir tashvishga tushib qoldik biz. Bu qilayotgan ishinglar yaxshi emas, birodarlar. O'zbekchiligimizga katta musibatlar tushayotganini boshimizga sabablaridan bittasi ham shu. Musulmon kishi bir-biriga chiroyli nasihat bilan tushuntirib, har bir narsani o'z joyida gapirishlik joiz bo'ladi. Bunaqa qilib andijonlik bunaqa, namanganlik bunaqasan degan gap so'zlar musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi, birodarlar. Har bir gapni joyi bor, joizi bor deganday chiroyli suhbatlar bilan tushuntiradigan gaplar bular. Shuning uchun bunaqa qilib butun dunyoga o'zbegimizni sha'niga har xil gap so'zlarni eshityapmiz.